Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, ko'pchilikni yozayotgan SMS'larini, kommentariyalarini, Telegram'da yozayotganliklarini ko'rgan holda men mana shu 5 oylik kelinchak haqidagi videoni qo'shimcha tafsilotini aytib o'tmoqchiman. Bugun chiqqan tafsilot. Bu narsaga ko'pchilik qiziqayotganligi uchun mana videolarga like bosib, tarqatib turganliklari uchun ko'pchilikka mana shu hozir bo'lib turgan holat yuzasidan axborot qiziq bo'lib turgani uchun yozib turishibdi. Mana shu narsani talab ko'p bo'layotganligi uchun yana chiqarmoqchiman. Diqqat bilan mana shu narsani hozir o'qib eshitayotgan vaqtimda tushunishlaringizni iltimos qilardim. Har xil mishmishlar, har xil videolar orqali o'rttirilgan axborotlar tarqalib turibdi. Yo'q narsa, asossiz narsalar tarqalib turibdi. Shuning uchun ularni o'zidan, oila a'zolaridan va o'sha zo'rlangan kelinchakni, 5 oylik kelinchakni qornimda 6 oylik homilam bor edi deb qo'ygan gapi kecha o'zim ham qo'ygan videomda o'sha joyini 2 marta qo'yib qo'ydim. Ovozini o'zgartirib, cho'nli belik qilib qo'yib qo'ydim. 5 oylik kelinchak deb aytiluvdi, nega 6 oylik homilam tushdi deb aytgan degan kommentariyalarni ko'rgan holda qilganman bu ishni ham. Balki stressda yoki boshqa narsada qilib bo'lib gapirgan bo'lishi mumkin. Bu narsaga ham xudo xolisa oydinlik kiritamiz. Men hozir sizlarga Po'lat Bobojonov tarafidan bo'layotgan hozirgi nazorat ishlari, shaxsan Po'lat Bobojonovni o'zini qo'llaridaligini o'qib eshittirmoqchiman. I undan tashqari bitta ogohlantirish bor. O'sha ogohlantirishni ham sizlarga hozir o'qib ko'rsatib beraman do'stlar. I oila a'zolaridan va o'sha zo'rlangan, jabr deydi, kelinchakning o'zidan yana qanaqadir ma'lumot chiqib qolsa, bizga yetib keladigan bo'lsa, men buni ham yana qo'shimcha sifatda qo'yib ko'rsatib beraman. Kuzatishda davom etinglar. Taqdir qanaqa bo'ladi? Adolatli hukm chiqariladimi zo'rlagan odamlarga nisbatan? Hozircha qo'lga olingan odamlar gumondor hisoblanadi. Ularga nisbatan hali sud hukmi o'qilmadi. Ular aybdor emas hozirchalik. Gumondor. Ekspertizalar bo'lgandan keyin ana bemalol ularni aybdor desak bo'ladi. Hozir men sizlarga rasmiy bayonotni o'qib eshittiraman do'stlar. Ko'zingizni oldinglarda. Andijonda zo'rlangan kelin ishi Po'lat Bobojonov vaziyatni nazorat qilmoqda. Mana do'stlar. Shu joyda aytib o'tib keta qolay. Birinchi kommentariyada silka turibdi. Kimdir internetdan pul ishlashni xolasa, bemalol birinchi kommentariyadagi silkani bosib kirib internetdan pul ishlasanglar bo'ladi. Sportga tushungan holda do'stlar. Ichki ishlar vazirligi Andijon tumanida 5 oylik kelinni zo'rlash holati bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berdi. Unga ko'ra mazkur holat Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovning shaxsiy nazoratida bo'lib turibdi. Ma'lumki, joriy yilning 13-mayida Andijon viloyati Andijon tumanida homilador ayolga nisbatan sodir etilgan zo'ravonlik jinoyati aholi o'rtasida shov-shuvga sabab bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda turli talqinlar, mishmishlar va salbiy izohlarni keltirib chiqarmoqda. Ma'lumot uchun, shu yilning 14-may kuni Andijon tumani Ichki ishlar IIBga shu tuman yashovchisi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro ismlari yashirilgan. Bu shaxsiy ma'lumot bo'lgani uchun ijtimoiy tarmoqda ochiqchasiga aytib o'tilmaydi do'stlar. Shuning uchun qisqartirilgan OO murojaat qilib, bir kun oldin 13-may soat taxminan 16:00 Andijon tumani Qaraqalpoq mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan dala shiyponida o'ziga tanish bo'lgan ikki erkak tomonidan zo'rlanib, jinsiy aloqada bo'lganligini bayon qilgan. Darhol voqea joyiga tergov tezkor guruhi chiqib, belgilangan tartibda kechiktirib bo'lmaydigan tergov harakatlari va tezkor tadbirlar amalga oshirilgan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari Andijon viloyati IIB tomonidan amalga oshirilmoqda. Ishga Ichki ishlar vazirligining alohida mutaxassislari jalb etilgan.
Hozirda voqea joyidan olingan ashyolar, biologik izlar, jabrlanuvchi va gumonlanuvchilarga tegishli kiyimlar dalil tariqasida olinib, sud tibbiy ekspertiza, sudga oid biologik ekspertiza va sudga oid fizika, texnikaviy ekspertizalar tayinlangan. Shuningdek, jabrlanuvchi 5 oylik kelinchak ko'rsatmasiga ko'ra unga zo'rlik ishlatgan hamda jinsiy aloqada bo'lganligi vaj qilinayotgan 6 nafar gumonlanuvchi fuqarolarning ko'rgazmalari, voqeaning xronologik tartibi hamda mavjud guvohlarning bayonlariga to'liq o'rganilmoqda. Voqea yuzasidan gumonlanuvchilar va guvohlarning ko'rsatmalari dastlabki sud tibbiy ekspertizasining natijalari hamda jabrlanuvchining ko'rsatmalari o'rtasida jiddiy tafovutlar borligi sababli mana chalkash narsa. Qo'shimcha tergov va tezkor harakatlari amalga oshirilmoqda. Ish chigal. Ko'rgan boshqacha gapiradi. Ayblanuvchi boshqacha gapiradi. Mana shuning uchun bu yerda shunaqa yozilgan mana. Mazkur jinoyatni fosh etish jarayoni Ichki ishlar vazirining shaxsan nazoratida bo'lib, holat to'liq o'rganilmoqda. Tergovning yakuni bo'yicha har bir ishtirokchining harakatlariga huquqiy baho beriladi hamda aybdorlar uchun jazo muqarrarligi ta'minlanishi kafolatlanadi. Bu haqda jamoatchilikka o'z vaqtida va batafsil e'lon qilinadi. Hozircha tergov harakatlari sir tutiladi, sudgacha albatta. Shu munosabat bilan fuqarolarimizdan hamda ijtimoiy tarmoq faollaridan mazkur masala yuzasidan noo'rin va haqiqatdan yiroq ma'lumotlarni tarqatmasliklarini, asl vaziyatdan bexabar odamlar orasida shov-shuvga sabab bo'luvchi vahimalarni chiqarmasliklarini so'raymiz, deyiladi IIV xabarda. Har xil odamlar bo'lishi mumkin, men ko'rdim, men boshqa qildim, men bilaman, deyishi mumkin, yozishi mumkin, telefon qilishi mumkin, ayrimlar menga SMS yozib, ularni o'qilish kerak, bu qilish kerak, toshbo'ron qilish kerak, ko'chada ko'rib o'ldirish kerak, keyin qamalib ketsa ham mayli. Eri deb provokatsiya qilayotgan odamlar bor. Kommentariyalarda ko'rib yuribdi, ularni ham oila a'zolari, ular ham azartga berilib, ular ham jinoyat sodir qilib qo'yadigan bo'lsa, ruhiy holatidan kelib chiqqan holda albatta bu narsa baribir jinoyatga kiradi. Ular baribir jinoyatchi hisoblanadi. Bu qasd olish, qasddan jinoyat uyushtirishga kiradi. Shuning uchun provokatsion kommentariyalarni, provokatsion izohlarni tarqatmaslik, yozmaslik va videolarni qilmasliklarni tavsiya qilib, mana hozir ogohlantirib qo'yilgan. Qonunan tarafdan yondashiladi degan umiddamiz 118-modda 1-qismida. Mana do'stlar, yozib qo'yilgan. 118-modda 1-qismida birinchi qismi bo'yicha qani qayerda? Hozir mana shu yerda turgan bo'lishi kerak edi. Xo'sh, holat yuzasidan xo'sh. Xullas, mana 118 O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu qonunni bilasizlar, qanaqaligini uni ochiq aytish shart emas. Qo'pol narsalar yozilgan u joyda. O'zingizlar bilasizlar bu narsani. Zo'rlik qilish bo'yicha yozilgan. Haqiqatdan aybdor bo'ladigan bo'lsa, ular qamaladigan bo'lsa, aybdorlar topilib, u yoqda o'zi jiddiygina jazoni o'zlari olishadi. Ularga nisbatan zo'rlik qilish yoki shaxsiy adovat, qasddan nimadir qilish shart emas. Hamma o'zini bosib olgan holda kommentariy yozadi degan umiddaman do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Voqealar rivojini kuzatib borishingiz mumkin. Dalish yana qanaqa murojaat qiladigan bo'lsa, oila a'zolari yoki o'zlari videoda, kanalda videolarni qo'yib boramiz. Omon bo'linglar.